Yo'llar. Ular doim bizni turli manzillarga yo'llaydi. Ba'zan qisqa, ba'zida esa uzun yo'llarni bosib o'tamiz. Ammo ko'nglimiz va ruhimiz oshiqqan manzil uchun bu ahamiyatsiz. Bugun ham sizga tanish, ammo yangi deyishga arzirli manzilga yo'l oldik. Sababi bu go'shada har gal o'zingiz uchun yangilik topasiz. Har bir qadamda go'zallik kashf etasiz. Asosiysi tabiiylikdan rohatlanasiz. Pastu baland yo'llar qayerlarga boshlar ekan deb o'ylayotgandirsiz. Biz bilan sayohatda davom etsangiz, o'z ko'zingiz bilan barchasiga guvoh bo'lasiz. Inson nima uchun tabiatni yaxshi ko'radi? Albatta, tabiiy ranglar uchun. Moviy osmon, yam yashil dalalar, toza va musaffo havo. Albatta, bunday ko'rinish, bunday manzara har birimizni tabiat qo'yniga oshiqtiradi va biz mana shunday betakror tabiat manzaralarini ko'rishdan hech qachon to'xtamaymiz, charchamaymiz va har doim mana shunday go'zallikka talpinaveramiz. Va bugun ham biz Maftunkor diyor ko'rsatuv ijodkorlari aynan sizga mana shu tabiatning go'zalligini yetkazib berish uchun, ekranlarda bo'lsa ham yetkazib berish uchun Baxmal tumaniga yo'l olganmiz va umid qilamizki, ko'rsatuv davomida sizga eng chiroyli manzaralarni ko'rsatamiz va albatta, mana shu toza havo ham sizga qaysidir ma'noda yetib boradi degan umiddamiz. Baxmal tumani viloyatimizning so'lim manzillaridan biri. Nafaqat tarixiy obyektlari, qadimiy ziyoratgohlari va dehqonchilik yutuqlari, balki tabiiy qiyofasi bilan ham olamga dong'i ketgan hududlardan. To'rt fasli mukammal yurtimizda shunday go'shalar borki, boshqalardan farqli ravishda har fasli ajib tarovat va o'zgacha chiroy bilan boyiydi. Baxmal ham ana shunday betakror manzillar safida. Ayniqsa bahor va yoz oylarida Baxmal vodiylari chinakam yashillikka burkanadi. Har bir giyoh tiriklikning namunasi. Mayin shabbodida nozlanib tebranadigan bejirim gullar. Katta-yu kichik o't o'lanlar. Daraxt shoxlarida yashnab turgan yaproqlar ham tabiat go'zalligini mukammal etishga hissa qo'shadi. Ular taratayotgan yoqimli ifor, tabiiy rang va jilo hatto hasharotlarni ham o'ziga jalb etadi. Hayotning to'xtovsiz harakatini tabiat manzaralariga qadalgan nigohingiz ham anglaydi. Bulutlar bir-birini og'ir qadamlar bilan quvib o'tadi. Giyohlar yaralish va so'lish o'rtasida betinim bo'ladi. Hayvonot dunyosining kichik a'zosi ham hayot zanjirining uzluksiz harakati uchun intiladi. Baxmal vodiylari uzra yastangan yashillikka nazar solsangiz, fikrlar o'z isbotini topadi. Thank you.
Har bir faslning o'zgashti bor. Haqiqatan ham Baxmal tog'lariga qay faslda kelsangiz ham umuman boshqacha manzaraga duch kelasiz. Masalan, qishda juda ham qorli bo'ladi, bahorda esa turli xil rang-barang gullarga ko'zimiz tushadi, o't-o'lanlar, yoqimli shabboda. Yozda ham o'ziga yarasha tabiat bor, mevalar pishadi. Umuman olganda kuzda sarg'aygan barglarga, xazonlarga duch kelamiz va biz aynan Maftunkor Diyor ko'rsatuvining ijodkorlari mana shu manzillarga har to'rt faslda ham tashrif buyurishga muvaffaq bo'ldik va siz bugun bahorgi tabiatdan maza qilib bahramand bo'lyapsiz. Baxmal tumanida joylashgan ziyoratgohlar haqida ko'p bor eshitgansiz. Balki ularning tarixi ham sizga tanishdir. Tumanning Mo'g'ol qishlog'iga yaqin joyida ham qadimiy maqbara bor. Mazkur manzil haqida Hofiz Tanish Buxoriyning Abdullanoma asarida ham ma'lumotlar berib o'tilgan. Xalq tilida Bog'i Mozor deb ataladigan bu manzil Sayyid Mir Xalilulloh ota ziyoratgohidir. Tarixiy manbalarda qayd etilishicha, Novqaning sharqiy tarafida, undan 4 kilometrlar masofada joylashgan Bog'i Mozor qishlog'ida katta xonaqohning qoldiqlari bor. Bu esa hududning qadimdan ziyoratgoh joylardan biri bo'lganini anglatadi. Hammamiz yaxshi bilamizki, buyuk sohib Qur'on aziz avliyolarga juda e'tiborli bo'lgan İslam dinini mükemmel üşlegen insan, aziz avliyalarını kadem yetken caylar kayırda bulmasın, hemen cayını abad kılıp giden. Şunda caylardan, köşelerden bittesi bana, bana şu güzel tağının içi de bünyat etilgen bana bu masjid ve bünyat etilgen hanakadır. Sahib Kur'an tarihi seferlerden birige yürüyüş vakti de, özü bilen hamrahlıkta yürüyen peri şu caylarga gelip hastalanadı. Ve bundan bir an seferini devam ettiriş imkaniyeti yokluğuna itedi. Ve Sahib Kur'an'ın koludan, rahmet bulağını suudan bir havuç içini niyet kılgenliğine itedi. Bana bu karşımızda akıp durgen su, tağının tepe kısmından rahmet bulağı digen caydan akıp geledi. Sahib Kur'an'ın koludan su içken pir, ahiret seferini ihtiyar kılıp Allah'a amanatını tapşırır. Şundan keyin Sahib Kur'an bana şu cayga o'zini pirini Said Mir Baraka avlodlardan bo'lgan Said Mir Halloh hazratlarini dafn qilib ketadi va safarini davom ettiradi. Tarixiy safardan qaytib kelgan Sohib Qur'on saroy ayonlarini yig'ib bizni o'sha tog' ichida qoldirgan aziz pirimizning qabrlarini ziyorat qilishga boramiz dedilar. Va shu joyga kelib ziyoratni amalga oshiradilar va qabr ustiga maqbara bunyod etadi. Ve namazxonlar uchun ikkita masjid bunyod etadi. Bittasi bu masjid, bittasi pastga tushgan paytda o'sha joyda ikkinchi masjid bunyod etiladi. Lekin afsuski ikkinchi masjid hozir yo'q. Mana bunisi saqlanib qolgan. Mana shundan buyon bu joy aziz avliyo sifatida qutlu qadamjo hisoblanadi. Har yili minglab ziyoratchilar, hatto xorijiy mamlakatlardan ziyorat turizmi bo'yicha kelayotganlar, musulmon mamlakatlardan ziyoratlarga kelayotganlar ham bu joylarni kelib ziyorat qilib ketishadi. Maqbara va masjid qirlar yonbag'rida va havo yerlarda joylashgan uchun ham ziyoratgohning ahamiyati katta. Ayniqsa Rahmat bulog'i deya ataladigan shifobaxsh buloqning suv kelishi sayyohlarning ham e'tiborini tortadi. Chunki qadimdan tabiiy tog' buloq suvlari davolovchi va foydali xususiyatlarga ega deb qaraladi. Sohib Qur'on Amir Temur zamonasining bir bo'lagi bo'lgan mazkur ziyoratgoh bugun obod etilgan manzillardan. Maqbara va masjid binosi yaxshi ta'mirlangan. Islom dini bilimdoni, taniqli pirlardan biri Sayyid Mir Xalulloh qabri ham e'zozlab kelinadi. Hmm.
O'rta asrlar me'morchilik namunalari bilan sharqona gumbasmon uslubda bunyod etilgan maqbaraning har bir toshida, har bir g'ishtida bundan 6-7 asr muqaddam yashab o'tgan ajdodlarimiz nafasi bordik. Mana shu manzilda mangu qo'nim topgan Sayyid Mir Halolullohning kalomlari kezib yurgandik. Novqa qishlog'idagi qadim va ko'rkam ziyoratgoh, Novqa ota ham sayyohlarning sevimli manzillaridan biri. Ziyoratgoh Baxmal tumanining sharqi janubida, Turkiston tizma tog'lari etagida, uch tomoni qir va adirlar bilan o'ralgan ixcham soylikda, ko'hna Novqa ota qabristonining yonginasida joylashgan bo'lib, Osmatdan 5 chaqirim, Jizzax shahridan esa 90 kilometrlar chamasi uzoqlikda joylashgan. Ziyoratgohning ahamiyatli jihati buloq suvidir. Suvda o'ynab yurgan baliqlarning muqaddas va azizligi ham manbalarda qayd etilgan. Ziyoratgohning Novqa ota deya nomlanishiga ko'proq Naqatun, ya'ni arab tilida tuya ma'nosi bilan bog'lashadi. Ilmiy adabiyotlarda Naukat, Nauqat, Nauqand, Nauqat atamalari aynan tuya ma'nosini anglatishi ta'kidlanadi. Bundan tashqari, ba'zi olimlarning fikricha, Nauqat yashil joy, yashnagan manzil degan ma'nolarni bildiradi. Ziyoratgoh haqida gap ketganda shuni ham ta'kidlab o'tish lozimki, ziyoratgoh nomlanishining xonaqohga xoki qo'yilgan zotga aloqasi yo'q. Bu yerdagi qabr egasi haqida ma'lumotlar ham mavjud emas. Baxmallik o'lkashunos Sayyid Azimning Baxmalnoma kitobida shunday so'zlar bor. Ustrushona davlati tarkibidagi shaharlardan biri hozirgi Novqa buloq atrofida bo'lib, bu shahar So'g'dan Shoshga o'tadigan yozgi karvon yo'li yoqasida joylashgan. Naukat shahri milodning 13 asrida O'rta Osiyoni Mo'g'ullar bosib olgandan keyin buzilib ketgan. 14-15 asrlarda hayot bir muncha tiklansa-da, Naukat shahri qayta shahar bo'lib qad rostlay olmagan. Bu ilmiy ma'lumotlardan shu narsa ayonki, buloq atrofidagi yerlar va Novqa qishlog'i tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladi. Navbatdagi manzilimiz Osmat ota ziyoratgohidir. Ushbu manzilgoh tuman markazida, Qo'rg'on tepa poyida joylashgan. Tarixiy manbalarda yozilishicha, Osmat ota qabri Osmatlik fiqhshunos olim, o'z davrining yirik qonunshunosi Abulfath Muhammad ibn Abdulhamid Osmandiy as-Samarqandiy nomi bilan bog'liq. Ushbu shaxs 1095-1158 yillarda yashab o'tgan. Uning arab tilida bitilgan bir necha jilddan iborat Sharh al-Jomi al-Kabir asari bizgacha yetib kelgan. Aloma qator islomiy ilmlarda, ayniqsa fiqh, hadis va kalom ilmi, shuningdek
turli mazhablar o'rtasidagi ixtiloflarni o'rganadigan maxsus soha hisoblangan ilmul xilof bo'yicha yetuk olim hisoblangani tarixiy haqiqat. Shuning uchun ham ushbu shaxs xoki qo'yilgan joy aziz va mukarram. Ziyoratgoh kichik hududni egallasa-da, ziyoratchilar e'tiboridan chetda qolmaydi. Bir so'z bilan aytganda, bugun ziyorat etgan manzillarimiz ilmiy jihatdan chuqur o'rganilishi lozim bo'lgan bitmas tuganmas bir xazinadirki, ular qatlarida qadim zamonlar tarixining necha-necha zamonlar elagidan o'tgan asrorlar yotibdi. O'lkashunoslar, arxeologlar, tilshunoslar, tarixchilar e'tiborini ana shunday mo'jizaviy maskanlarga tortish bilan ona diyorimizning o'rganilmagan tarixidan yana bir oltin zarvarag'ini ochishga imkon beradi. Sayohatimiz davomida tabiatning eng bebaho ne'matlaridan biri yomg'ir tomchilari ostidagi baxmalni tomosha qilishga ham erishdik. Bulutlardan tushayotgan billur tomchilar soylar suviga qo'shilib, yanada jo'shqin va o'ynoqi to'lqinlar hosil etadi. Daraxt yaproqlaridan tortib maysalargacha, kichik toshdan ulkan qoyalargacha yomg'irdan bahra olib barcha g'uborlardan xalos bo'ladi. Bu esa tabiiy ranglar jilosini yanada ochadi, o'zgacha zeb va tovlanish beradi. Biz hozir nisbatan balandroq joyda turibmiz, ya'ni qirlarning bag'rida va bu yerda Mo'g'ol, Novqa va Uyaz qishloqlari kaftdek ko'rinib turibdi hamrohlarimizning so'zlariga ko'ra. Toki G'aldirol tumanigacha, mana shu chegaragacha bo'lgan hudud mana shu yerlardan ko'rinib turar ekan. Agar yanada yuqorilasak, tabiat umuman boshqacha qiyofaga kirib boraveradi. Eng asosiysi, siz mana shu tabiiy manzaralarni o'zidanoq zavq olib, qanchalik qiyin bo'lmasin, yuqorilab ketishga harakat qilaverasiz va o'sha yuqoriga qish va archazorlar bag'ridan ham Baxmal tumaniga nazar tashlashni istab qolasiz. Biz ham shu niyatda yo'limizda davom etamiz. Baxmal qishloqlariga yuqoridan nazar solsangiz, chegarasiz kengliklar uzra nigohingiz shoshadi. Bu so'lim vodiylar uzra mehnatkash insonlarimiz umr kechirar ekan, mehnatga, ijodga, yaratuvchanlikka bor hayotini baxsh etishadi. Mana shu yerlarda donga ketgan baxmal olmalari yetishtiriladi. Baxmal haqiqatan ham nafaqat viloyatimizda balki respublikamizda butun dunyoga ham mashhur bo'lgan hududlardan biri o'z tabiati bilan. Mana bahor havosini o'zingiz ko'rib turibsiz, bir qarasi yomg'ir yog'adi, bir qarasi quyosh chiqadi. Mana shunday bahor yomg'irlardan keyin yangi chiqqan maysalarni hidi ufurib ketadi hamma joyini. Bu ham o'ziga xos bir insonga bir zavq bag'ishlaydi, yashashga umid bag'ishlaydi. Bu yashilliklarni ko'rganingizda yo'q o'zi yashagingiz keladi, umidlaringiz uyg'onadi, niyatlaringiz uyg'onadi va albatta siz ham o'z oldingizga rejalar, maqsadlar tuzasiz va bu manzilni ham o'z rejangizga qo'shasiz degan umiddamiz. Maftunkor diyor ko'rsatuv ijodkorlari oldiga qo'ygan manzillar hali ko'p. Unutilmas taassurotlarga, boy sayohatlarga sizni ham chorlab qolamiz.